Dada, bu yoqqa nega keldik? 60 marta aytdim, amakini uyiga mehmonga kelganmiz. Uyda aytgan gaplarim esingdami? Qishloqqa mehmonga borganingda mol tagiga bormaysan, dasturxonga yopishmaysan. Esimdan chiqib ketdi. Shuni bilib uyda yozib kelganman. Uyda qolsam bo'larkan. Amaki! Jiya. Amaki! Hojatxona qayerda? Ha, mehmonlar kelib zo'r ish qilibdilar, ha, olinglar. Olaylikmi? Tushundim, uchinchi qoida. Qanaqa qoida? Ha, anavi huquqdan tayyorlanyapti. Amaki, anu bitta narsa so'rasam bo'ladimi? Bu narsalar ko'rgazmaga qo'ymaganishga to'g'rimi? Ay, yo'q, ey, yeyish uchun qo'yilgan. Ana, ko'rgazmaga qo'yilmagan ekan. O'zi qarindoshlarning uyida mehmon. Dada, oltinchi qoidani buzib qo'ydim. Qanaqa qoida edi u? Molxonaga bormaysan, mollar oldiga yaqinlashmaysan. Xo'sh, Yo, o'zi men molxonaga bormoqchi emasdim. Molni sug'orish kerak ekan, keyin xo'p dedim. Mol keyin qochib ketdi. Orqasidan yugurdim. Mendan qo'rqib ariqqa sakradi. Ey! Siz ishni bilmaskan cho'kib o'ldi. Ey, bu kel. Narsalarni yig'ib ketamiz. Dada, yana bir kun qolaylik. Hali Toshkentga ammang uyiga ham borishimiz kerak. Ertaga taksini qayoqdan topaman men? Biz oga ilovasi bor-ku, uyingizdan turib xohlagan manzilingizga olib borib qo'yadi. Ular 4 kishi olmaydi, 3 kishi oladi. Orqada ikkalamiz maza qilib ketamiz. Narxlar oldindan kelishilgan, savdolashib o'tirmaysiz. Hamma viloyatdan Toshkentga, Toshkentdan hamma viloyatga qatnaydi ular. Pochta xizmati ham bor. Hozir zakaz qilib qo'ysam ertaga keladi. O, zo'r ekan. Mayli, ertaga ketaveramiz. Kim nima bo'ldi? Jiyan, quymoq qilib beraman deb. Ha, onangni kecha aytdim ketaylik deb. Ay, yo'g'raydi-ku. Tard dans la night, pour ça que je donne.